Mana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Gentra. Mana Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti. Gentra so'ragan obunachilarimizga 2019-yil dekabr oyi Gentra. 2020-ga ham o'tib ketadi sabab. Mana Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2005-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti. O motorlar. Aha variantiga boshdan qanchasini bersa? Boshidan 60% ni bersa, qolganini variantiga ham kelishsa bo'ladi. Kraskar. Mana Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2018-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt variantiga variantiga ham gaplashamiz. Boshdan qanchalarni bersa, varni kelsa bo'ladi. Boshdan 80-90 larni bersa. 80-90 bo'lsa, qolganini variantiga kelsa bo'ladi. Mana Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2014 oxiri, 15 boshi. Gentra so'ragan obunachilarimizga 2019-yil dekabr oyi Gentra. 2020-ga ham o'tib ketadi sakin 2020. Mana motorlarimizni ko'rib turamiz. Ko'ryapmiz hali. Benzinda yuribdi, hech qanaqa gaz ballonlar o'rnatilmagan avtomashinaga. Ammo joyi toza. Yon tarafidan ko'rinishi ballonlarimiz yumshoq ballonlar taqilgan. Hop, bu 15likmi? 15lik diska ballonlar. Hop, salonimizni ko'ramiz buni ham. Salonimiz eshik afishkalari, polik bor, pol yo'q, bar bor. Hop, probek. Hozir birdan ko'rsatib o'tamiz avtomashinaning probegini. 28000 ekan. 28779 km masofani bosib o'tgan. Salonimizda ko'rinib turibdi, boshqa qo'shimcha o'zgartirishlarimiz yo'q. Sumkamiz yo'q ekan. Orqa eshik afishkalari mana. Orqada ham poliklarimiz bor, chiqarib qo'yilmagan hali. Salafanda turibdi. Orqada manzar pas bo'lgan var hozir tushmagan. Bu holatda turib avtomashina. Aka bu narx qancha bo'ladi? 125 million narxacha. Buni variantiga bor? Bu ham 2 lampa bo'lsa qilib beramiz. Narx bilan 2 lampa. Narx bilan 2 lampa bo'lsa qilib beriladi avtomashina. Nomeringizni aytib yuboring. 99 kodi bilan 950-35 raqami. Mana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Gentra. Hop, motorlarimiz 1.8mi? 1.8 qo'yilgan o'sha vaqtda. 1.8 zavodski 1.8 edi. 1.8 motorda. Hop, metandami? Metan qo'yilganmi? Ha, qo'yilgan ekan. Metanlari bor. Kontrolni ko'rinishi. Yumshoq ballonlar taqilgan. Nechilik ballon bu? 15lik diska ballonlar 195-65. Hop, salonni ko'ramiz. Salon eshik afishkalari. Hop, chiqol poligimiz bor, baram bor avtomashinada. Hop, rullarga knopkalar o'zgartirishga qo'yilgan, PNR magnitofon. Hop, probek qancha bo'lgan ekan? Probek ko'rin, 114000 Prize 15000 km masofani bosib o'tgan ekan. Hop, salonda lyuk ham o'rnatilgan ekan tepaga. Ha, boshqa gapirishlarimiz yo'q. Orqasini ham ochib qo'ysak. Bo'lmi shunga qilingan. Qolsinlar. Eshik afishkalar pardalar bilan. Hop, chiqol polik bor orqada ham mana ko'rinib turibdi. Tepalar ham ko'rinishlari. To'liq ko'rinishi. 222 miasta faralar. Nikeldan Lacetti yozuvlarimiz bilan metallarimizgacha bor. Mana chok qismlari. Shuni qarab tashlangan hamza. Kraskasi qanday ekan? Kraskasi orqa nimada bor? Orqa kapotda kraskasi bor, qolgan joyi toza. Narx qancha bo'ladi? 80 million narx qo'yishgan. Variantiga ham kelsa bo'ladi. Faqat narx bo'lsa kelsa bo'ladi. Savdosi qancha qo'ying? Bermaganingiz. Ha, savdo bo'lgani bugun chiqdi. Ha, bugun chiqqan, hozir savdo bo'lgan. Yangi chiqqan. Nomerlarni aytib qo'ying aka. Nomer 90. 90 kodi bilan. 645. 07. 74 raqamlar qayerdiki? Oltinsoy tumani. Oltinsoy tumani avtomashinasi.
Mana Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinasi. Mana motorlarimiz, ovozlarini eshitdingiz, hech qanaqa shunday ovozlarimiz. Gazlargacha ustunlikda qilingan propan gaz balonlari o'rnatilgan. Hop, balonlarimiz yumshoq diska balonlar taqilgan, nechilik? 15lik diska balonlar hali yaxshi holatda. Salonni ko'ramiz. Salon eshigi avtomashinalari. Qolingiz bor, chiqolqilanmagan barlargacha bor. Hol yangi holda turibdi, adashmasam 940 km mi yo'q. 210 000 km masofani bosib o'tgan. Hop, mijgarlarimiz bor tepada. Boshqa salonimizni o'zgartirish yo'q. Orqasini ochib ko'rsak. Sumkasi yo'qmagan? Bo'ldi, sumka qilingan ekan. Mana orqa eshik avtomashinalar, orqada ham poliklarimiz bor. Portashopagacha mana. Orqada ko'rinishi orqasida mana. Bu nima? Video registrator ham bor, deshmasam buni kamerami. Tabletka, propan. Aytib o'tganimizdek. Yan tarafdan ko'rinishlari var. Kraskasi qanday ekan aka buni? Bormi? Bitta krilo bilan ikkita kalinasi. Aha, ikkita krilo bilan bitta kalinasiga bor ekan avtomashinada. Narx qancha bo'lyapti? 72 million narx bo'yicha. Variantiga ham berasizmi? Variantiga ham kelsa bo'ladimi? Bir oygacha bo'lsa, variantiga ham gaplashsa bo'ladi. Nomerlaringizni aytib o'ring. 97 kodi bilan 227 76. Mana Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2005-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti. Motorlarimizni ko'rib turibmiz bunda. Hop, metan qo'yilgan, metan ham qo'yilgan avtomashinaga yon taraflaridan to'liq ko'rinishini ko'rsatib o'tsak. Hop, balonlarimiz yumshoq balonlar taqilgan, bu nechilik ekan? 15lik diska balonlar. Salonimizni ko'ramiz hozir. Salon eshik avtomashinalari mana. Polik chiqol hammasi bor, baram bor. Probeg qancha bo'lgan ekan aka? 150. 150 000 km masofani bosib o'tgan. Bunday oynalari. Orqasini ham bagajni ochib qo'yasiz menga. Mana orqa eshik avtomashinalari yo'q, orqada ham chiqol poliklar hammasi bor. Sumkasi bormi? Yo'q, sumkasi yo'q. Orqani ochib ko'ramiz. Orqada manaki temir metan. Hop. Zapaskalar joyiga turibdi mana aka. Mana. Chotni holatda. Kraskasi tozami ekan aka? Kraskasi top toza. Kraskasi hamma joylari top toza avtomashina. Narxi qancha bo'ladi? 70 million narx qo'yishyapti. Variantiga ham bor. Aha, variantiga boshdan qanchasini bersa? Boshidan 60% ni bersa, qolganini variantiga ham kelishsa bo'ladi. Kraskalar top toza avtomashina. Barterga qanaqa mashinalarga? Daiwa mashinalarga barterga ham kelsa bo'ladi. Nomeringizni aytib oling. 99 kodi bilan 167 15 18 raqamlari. Mana avtomashinani to'liq ko'rdim. Mana Cobalt so'ragan obunachilarimiz 2018-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt. Motorlarimizni ko'rib turamiz. Ha, gaz balonlar hali ustunlikka qilinmagan, benzinda yurgan avtomashina. Daraxtlardan ko'rib o'tdik avtomashinani. Katta diskli balonlar qo'yilgan. Nechilik bular? 16likmi? Xo'p, radius 17lik diskli balonlar. Qo'yilgan. Ovozini o'chirib turasizmi aka? Muzikani ovozini o'chirib turasizmi? Muzikasi nimasi yuradi keyin? Muzika avtorski kelib qoladi aka. Mana aka, eshik avtomashinalar, Cobalt tozalarimiz bilan poliklarimiz bor, chiqol yo'q, bar bor avtomashinaga pioner magnitofon, magnitofonlar zo'ridan qo'yilgan, Malibu rullardan qo'yilgan, Mijgar pultlargacha bor avtomashinada. Hop, bundan tashqari video registrator ham o'rnatilgan. Hop, salon. Probeg qancha bo'lgan edi aka? 57 000 km masofani bosib o'tgan. Salonimizda o'zgartirishlarni aytib o'tdik. Sumkasi
Yok, sumkası. Yok. Orada eşik aşıkalar var. Orada tamamlarda hem koltuklarımız var, poliklerimiz var. Çal koyulmayan hala. On taraftan görünüşü. Mersi top paralar koyuldu. Orkasını bir açı orası mı? Orkasını aldın, açıp görünüşü. Ön tarafdan to'liq ko'rinishi. Mana orqasini ochib ko'ramiz. Orqasidan zapas balonlari turibdi. Hop, hech qanaqa gaz balonlar o'rnatilmagan hozir benzinda yurgan avtomashina. Kraskasi toza aka. Kraskasi toza. Kraskasi toza. Narx qancha bo'ladi? Narx 105 bo'ladi. 105 million narx qo'shyapti. Variantiga? Variantga ham gaplashamiz. Boshda qanchalarni bersalarni kelsa bular. Boysa 80-90 lan bersin. 80-90 bo'lsa, qolganini variantga aytsa bo'ladi. Aha, nomeringiz aytaring. 99 lik. 99 kodi bilan 072 9025. Mana Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2014 ga 15, 14 oxiri, 15 boshi ishlab chiqarilgan Cobalt. Xo'p, 1.5 motorda metallarimizni ko'rib turamiz. Bu 7-chi qayni deyarmidi. Hop. Atomatlarimizgacha yangi balonimiz. Hop, yumshoq balonlardan taqilgan 14 lik adashmasam. 14 lik balonlar. Mana tarafini ko'rishi. Salomni so'raymiz. YouTube chiqaryapti. YouTube. Mana eshik avshukalar bo'ldi bo'ldi hozir. Kovultozlarimizgacha bor, chiqqan folik hammasigacha bor. Avtomashina 92 000 km masofani bosib o'tgan. Hop, tepaga katta oynachalar qo'yilgan. Salonda boshqa o'zgartirishimiz yo'q. Shumkamiz yo'q. Orqasini ochib ko'rsak, orqa eshik avshukalari. Polik chiqol orqada ham hammasi bor. Bir rang ko'rinishi. Tarafdan to'liq ko'rdik. Orqasini ocharasmi aka? Aka orqasini ocharasmi? O'zi turtdimi kal? Hop, mana metallarimizgacha bor. Hop, pastkada joyidamikan. Mana zapaskalar, balon kuluch hammasi joyiga turibdi avtomashinada. Aka, buni kraskasi qanday ekan? Kraska petnolar. Petnolari bor? Bitta petno bor, kirlovi. Aha, bitta petnosi bor kirlovi. Qolganda toza. Narx qancha bo'lyapti buni? 83 million narx bo'lsa, variantiga? Buni ham bir oygacha bor variantiga bir kelishsa bo'lar. Nomer boyagi nomermi aka? Nomer 99 kodi bilan 540 90 33 D16 kim aka bilan? D16 o'zining avtomashinasi.